Bo'lishi. Nechi pul? Salom alaykum. Yaxshimisiz aka, sog'ligingiz yaxshimi? Bo'lishi nechi pul? Tomosha qilamiz, vayma qilasiz. Nechi pul aka bo'lishi? 2600 qilib beraman. 2300 da berasiz, naqd pul bo'lsa? Yo'q. 2,5 qilib bermadim. Sariqga aka kelishtirib ayting. Pioneer original magnitofon, chexollar juda ham zo'r holatda. Salonchasi gapsiz bo'lishi mumkin emas. Salonchasi zo'r ekan. Mana bu orqalarining holati. Kolonkalar qo'yilgan. Gazi nima buni aka? Propan. Propan gazda. 4 ta balon yumshog'i qo'yilgan, o'rta holatda. Bu motor qadoylari qanday aka? Motor qadoyida ishi yo'q. Bo'lish nechi pul aka? 2600 ta beraman. Yili nechi? 9. Qarang, yaxshiroq odam chiqsa, savdosi bo'lgan, yana bir o'tib berasizmi 2600 dan? 50 ga o'tishi mumkin. Telefon nomeringizni ayting. 554 11 68. 554 11 68. 11 68.